muhabbatingiz esa yana bir bor ko'rsatilmasin deymiz. Bugun aytilajak barcha ezgu niyatlar, shirin so'zlar kechamizning qahramonlari qadrli kelin-kuyovlarimizga bag'ishlanadi azizlar. Bugungi davramizni yana bir bor mezbonlarimiz nomidan barcha-barchalarga xush kelibsizlar. Qadamingizlarga hasanatlar bo'lsin deb qolamiz. Bugun mana shunday ajoyib muhtasham boshlanda sizlar uchun shukrona dasturxonlari bezatilgan azizlar. Nothing can stop me, I'm all the way up.